Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Mana 1 tonnalik dori sepi degan yo'mkisimiz tayyor bo'ldi. Bu idishimiz 1 tonna suv oladi. 1 tonna dori tayyorlab sepsa bo'ladigan variantidan. Bu presepimiz, suv bu yo'mkisimiz Toshkent viloyatiga tayyorlandi. Mana karchilar o'rnatib, zavodsiz karchilar o'rnatib berdik. Holatlari mini traktorga ulab tortib yuradigan variantini. Kimga shunaqa yo'mkislar kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar, O'zbekistonning barcha viloyatidan, barcha tumanlardan zakaz qabul qilamiz, zakaz bo'yicha yetib beramiz. Endi yo'mkisimiz. Bu yerda tashlamasi, presetda ichida bo'chkan ichidagi suvlar, atxutlar qolib ketadigan bo'lsa, xashak shunaqa daraxt berglari qoladigan bo'lsa, o'sha oladi, yechadi, tushib ketaveradi. Yana qatiradi. Bu qopoq hisobida qo'yib qo'ydik buni ham. Rezvali qilib. Mana tepadagi qopoq bu. Mana qopoqlar ochiq, mana bu yerdan suv quyiladi. Mana suv quyib. Mana ishlatib ko'rdik. Endi hozir buni bizda to'ldirganiga katta suv yo'qligi uchun chelakka tayyorladik suvimizni mana. Suv tayyorlab mana. Endi hozir buni bitta yurgizishlarni ko'rsatamiz. Mana bu yerda knopkalari bor, bosib qo'yadigan. Knopkalarni bosib, hozir bitta tortib yurgizib beramiz buni. Hozir ishlashlar. Karcharimiz shlankasi 30 metr. Karcharimizni ishlashlar mana. Bog'larda bemalol dori sepsa bo'ladigan variantlar mana. Suvlar chiqib mana. Bemalol boradi. Bu ushlab turgan dastasiga o'z dasta qo'shib olsa ham yaxshi bo'ladi. Bemalol bog'larda dori sepsa bo'ladigan variantlar. Mana buni burasa bu suv napori o'zgaradi mana. Suvni sepishlar o'zgardi mana. Ko'ryapsizlar? Bemalol uchigacha haydaveradi. Haydashlari yaxshi, akkurat. Kimga shunaqa ishlar kerak bo'lsa, bemalol aytaverasizlar, zakazga qarab yasab beramiz. Shlankasi 30 metr bo'ldi. Damazga borib uryapti. Damaz bemalol bo'yga qilib bo'ladigan variant.